Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu masjid atrofida bir g'assol ayolni uyi bor ekan, ko'rsata olmaysizmi? Ha, bilaman. Yuring, ko'rsataman. Ey, to'xtang. Shu ahvolingizda o'tiradiysizmi? Пешком yurib ko'rsatib yuboraqangchi. Uzr. Mana bu palisad kimniki? Taniysizmi egasini? Avarsinchi yo'limdan. A, bu mashinami? Meniki. Hozir oboraman. To'xtang. Eshitaman. Siz o'zi ko'cha tozalovchimisiz? Bugun ko'cha tozalovchi, ertaga rahbar, indinga balkim mayit. Bu mashinalar, mol-mulk, hammasi o'tkinchi, to'g'rimi? To'g'ri. Hammamizni borar joyimiz bir. Bilasizmi? Bu yerga har juma kelaman. Masjidni tozalashga yordam beraman. Kibrni sindirish uchun. Keling, yuring, men sizga g'assolani uyini ko'rsatib yuboray. Agar vaqtingiz bo'lsa, keyin kelib menga yordamlashing. Eski kiyimlar bor. Bo'ldi, xo'p.